Dunyo tashvishlar bilan qiynalib, ana ishim nima bo'larkin, bu ishim nima bo'larkin, aytdan bitta pulim kelmayapti, mana bu ishim bitmayapti deb diqqat olib yurganingizda faqirlar davrasida 10 minut o'tiringda. Haligilarni gaplashayotgan gapini ko'rib, haligilarni o'zini holatiga shukr qilayotgani, u sizdan sizdagi bor narsani 10 dan 1 unda yo'q. Lekin rohatda yashayapti. O'shalarni ko'rib taskin topasiz. Nima diqqat olaman? Dunyoning qaysi ishiga diqqat olaman? Mana shu faqirlar ham hech nimasi yo'q bo'lsa ham, menda-ku 2-3 ta mashina, buni bitta velosipedi bor. Shu ham baxtli yashayapti, maza qilib hayotda shu ham rohat bilan yashayapti. Nima diqqat olaman deb taskin topadi, odamning qalbi taskin topadi. Shuning uchun baxtni kaliti shunday ekanki, bu dunyoda inson rohatlanib, mazza qilib, saodatda, ofiyatda, shukr bilan rozi bo'lib yashash deydi. Kaliti yoki qo'shtirnoq ichida aytganda formulasi shu ekanki, Abu Zar G'uforiy roziyallohu